İstanbul'da Lolalar Festivali devam etadi. Hozir İstanbul'ning mashhur Gulxona Parkidamiz. Bu Gulxona Parki mana bu yerda yozishligi bo'yicha Usmonli imperatorligi zamonida Topqopi saroyining tashqi bog'chasi bo'lgan ekan. Bu yerda o'sha tashqi bog'chada atirgullar va boshqa gullar ekilgan ekan. Bu yerda esa o'sha nima festivalining davomi. Bu tepada esa xalq kutubxonasi joylashgan ekan. Ahmad Hamid Tanpinar nomidagi xalq kutubxonasi. Go'zal ko'rinish. Bu ko'rinishni faqatgina aprel oyida ko'rish mumkin. Boshqa oylarda bu lolalar bo'lmaydi. Mana shu paytda Istanbulga tashrif buyursangiz, albatta mana shu lolalarning go'zalligidan bahramand bo'lishingiz mumkin. Mana bu yerda esa yana lola va boshqa go'zal gullarning kompozitsiyasini ko'rish mumkin. Otam? Turkiyaning har yerida bo'lganidek, mana bu yerda ham Turkiya davlatining quruvchisi Otaturk haykali. Juda ham go'zallik. Bu yerda lolalar sayli bo'ladigan ikkinchi eng katta bog' ekan. Mana bu gulning nomini hali bilmadim. Bilsam. Lavanda mi nima? Lavanda degan gul ekan. Odatda bu guldan turli xil mahsulotlar olinadi. Juda ham go'zal bo'lgan lolalar. Afsuski telefonda lolalarning asl ranglari chiqmayapti. Lekin shunday bo'lsa-da go'zallikdan bahramand bo'lishingiz mumkin. Juda ham go'zal manzara. Go'zal daraxtlar bir paytlar o'sha saroyning orqa bog'chasi bo'lganligi shunday bilinib turibdi. Mana bu devorlar esa Istanbul arxeologiya muzeyining devorlari. Mana shu park bo'ylab yana yurishni davom ettirmoqdamiz. Har yerda lolalar, har yerda gullar. Insonning bahri dilini ochadi. Gulxona parkining ichida Islom bilim va texnologiya tarixi muzeyi joylashgan. Bu muzeyning kirish qismida esa mashhur o'sha olimlarimizdan Abu Rayhon Beruniy ham chizgan mana shunday xaritaga uyg'un holda Xalifa Mamun tomonidan chizilgan nimaning chizilgan o'sha xaritaning nusxasi joylashtirilgan. Bir vaqt bo'lganda mana shu muzeyga ham kirib chiqish albatta foydali bo'ladigan umiddaman. Bu ko'rib turganingiz daraxtlar ajnabiy daraxtlar emas. Bular O'zbekistonda ham o'sadi va aytish mumkinki ba'zi shaharlarda o'sar edi bu chinorlar. Bu yerda chinorlarni kesib tashlashmagan, o'rniga kashtan ekishmagan, balki o'sha 100 yillardan beri ekilib, o'sha parkning ko'rkiga ko'rk qo'shib turgan, unga soya bag'ishlab turgan oddiy chinorlar. Deyarli boshqa yangi daraxtlar ekilmagan bu yerda, o'sha eski daraxtlarni ko'rish mumkin. Bu yerga gullar aro o'tadigan nimadirdi buni? So'ri tok deymizmi? Yoki bo'lmasam go'zal. Nima deyilishini ahamiyati yo'q, lekin go'zal suratda mana shu yerdan go'zallikni tomosha qilgan holda o'tish mumkin. Atrof hamma yoq gul. Havo juda ham go'zal. Gullarni isi kelib turibdi. Lolalar, lavandalar,
va men nomini bilmaydigan yana bir qancha gullar, asosan lola. Bu yoqda yana davom etadi. Lolazorlar tepalarda esa har xil shakllarga solingan gulxonalarni ko'rish mumkin. Hamma yoq ko'm-ko'k, bemalol mana shu ko'katni ustiga chiqib yurish mumkin. Aya Sofiya jomiyasida asr namoziga azon eshitilmoqda. Bemalol tomosha qilib mana shu yerda yurish mumkin. Gullar hech kim uzib ketmagan, bemalol turibdi. Tepada esa bolalar uchun maydonchalar qurib qo'yilgan. Atrofda mana asr azoni eshitilyapti. Hattoki mana shu parkning ichida ham masjid mavjud. Bemalol kirib shu yerni o'zida ham namoz o'qib olish mumkin. Mana bu yerda o'sha kichkinagina park ichida joylashgan masjid. Bu yerda esa tahorat qilib olish imkonlari mavjud. Bu Oshiq Veysal Shatirovning haykali. O'sha hammangiz sevib eshitadigan uzun inja bir yo'ldaman degan g'azalning muallifi. Mana bu yerda dengiz chuqish. Qarg'alar bilan nimandir talashib yurmoqda. Yuqoridagi. Qani orqasidan boraylik-chi. Nima qilar ekan? Hozircha qo'rqmayapti. Qo'rqmayapti. Qo'rqdi. Azon ovozi eshitilmoqda. Bu yerda esa shu go'zal gullar. Menimcha shu bilan Gulxona parkidan tayyorlangan reportajimni yakunlayman. Agar Istanbulda bo'lsangiz, albatta mana shu yerga kelib ko'ring va go'zallikdan bahramand bo'ling. Agar boshqa yoqda bo'lsangiz, albatta mana shu yerga kelib, shunda go'zallikdan bahramand bo'lish barchangizga nasib etsin. Rahmat, salomat bo'ling.